Че, дурак, что ли? Бар заряда. Заряда такого не нужно. Ana üstün şimdi Ajukalarimiz, opa-singillarimiz, qarindosh-urug'lar, sog'lom so'zlar, qanday so'zlarni chiroyli kabi so'zlar o'rta yozib qo'yishlari mumkin. Marhamat. Mulol mana shu davrama so'zida albatta o'zlarini orzu-istaklarini chiroyli niyatlarini aytib bo'lmasa ойға оралған армандарының барлығы орындалсын. Біздің тілегіміз осы. Осы жақта Шымкентте отырып сенің тілеуіңді тілейміз. Ал, ақ жол.